O'zbekiston hakamlik sudlari assotsiatsiyasining Navoiy viloyat vakolatxonasi huzuridagi doimiy faoliyat ko'rsatuvchi hakamlik sudi sudyasi o'z xizmat mavqeidan foydalanib, Nurota tumanida yashovchi fuqaroning muqaddam buxorolik xaridorlarga sotgan 250 bosh qo'ylarining pullari berilmayotgani yuzasidan qilgan murojaatini ijobiy hal etib berish evaziga 1000 AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati va bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda u so'ralgan pul mablag'i hisobidan 500 AQSh dollari va 6 million 250 ming so'm olgan vaqtida ushlandi.